Dasturimiz davom etadi. O'q otar qurollar. Aksariyatimiz ularni faqatgina filmlarda ko'rganmiz. Farzandlarimizning qo'lida yoki do'konlarda haqiqiy miltiqning o'zidek ishlangan o'yinchoq qurollar ham barchamizga ma'lum. Boisi, qonunchiligimizda ruxsatnomasiz o'q otar qurol, o'q dorlar, portlovchi moddalar yoki portlatish qurilmalari tayyorlash, olish, olib yurish, saqlash, olib o'tish yoki jo'natish jinoiy javobgarlikka tortilishiga sabab bo'ladi. Shundan kelib chiqib boshxona boshqarmasi xodimlari huquqni muhofaza qiluvchi boshqa idoralar vakillari bilan hamkorlikda tezkor qidiruv tadbirlari o'tkazmoqda. Ularda bir qator fuqarolar tomonidan qurol yarog'larining noqonuniy saqlanayotgani fosh qilindi. Samarqandda ana shunday ishga qo'l urgan shaxs qonuniy javobgarlikdan qo'rqqani bois yillar davomida hech kimga qurol haqida og'iz ochmaganini ta'kidlamoqda. Ko'ramiz. Jinoyat kodeksining 248-moddasiga binoan mana bu kabi jangovar qurollarni xonadonda noqonuniy ravishda saqlash taqiqlanadi. Ammo ba'zi fuqarolar bilib-bilmasdan bu kabi qonunbuzarliklarga yo'l qo'yishmoqda. Ustixon tumani ichki ishlar bo'limi xodimlari tomonidan olib borilgan tezkor tadbir davomida ko'p yillardan buyon noqonuniy ravishda xonadonda qurol-yarog' saqlab kelgan fuqaro aniqlandi. Olingan tezkor ma'lumotlarga asosan Ustixon tumani Zarband mahallasida yashovchi E.M. ismli fuqaroning yashash xonadonlari ko'zdan kechirilganda noqonuniy ov quroli saqlab kelayotganligi aniqlandi. Fuqaroning xonadoni tintuv qilinishi natijasida nafaqat qurol, balki shisha idishda kugnor o'simligi ham borligi aniqlangan bo'lib, hozirda ekspertizaga yuborilgan. Otamdan qolgan ov quroli chiqdi. Keyin nasha chiqdi. Bu qanchadan saqlab kelardingiz qurol? Qurol 2000 yildan buyon. Faqatdan shu qonunga zid ekanligini xabaringiz bormi? Qurollarni qurollarni saqlashdi. Bor edi. Men 12 yil Rossiyada edim. O'q qurollarni yig'ishtirib olayotgan paytda ular qo'rqqan, yashirgan. Keyin men kelganda 6-7 oydan keyin menga ko'rsatdi. Men so'rab surishtirganimda ichoqlatni 4 atlab jarimasi bor dedi. Ki o'sha pul menda yo'q edi, shu bilan qoldi, shundan keyin sovqonxonada yotgan. Yotdi. Narkotik modda qayerdan chiqdi xonadan? Narkotik modda mana shu bahorda men pilla oldim. Shunda uylarni ko'chirish kerak bo'ldi, boshqa kerak bo'ldi. Boyagi divanni duq sipan edi, shuni ochgan payti tirqishida lattada urug'i chiqdi. Mutaxassislardan olingan ma'lumotlarga qaraganda, fuqaroning xonadonidan topilgan jangovar qurol B sinfiga kiruvchi 16 kalibrli bo'lib, shisha idishdagi kuknor moddasi esa 13 gramni tashkil qilgan. Hozirda mazkur holat yuzasidan tergov surishtiruv ishlari olib borilmoqda. Bu kun Chingiz Norqulov, Habib Jalilov, Samarqand.